Biz ayollarımızga ko'p o'rinli ish joylar yaratildi. Avvallar hammamiz dalalarda ishlardik, mana paxta terim boshlanib, paxta terimga chiqamiz derdik. Hozir hammamiz yaxshi joylarda ishlayapmiz. İş o'rinlarimizda hammamiz mamnunmiz. Shaxsan o'zimning 2 nafar farzandim oliy o'quv yurtiga o'qishga kirdi. Xudo xohlasa shu yerda ishlab, kontrakt bo'lsa ham ishlab kontraktlarni to'laymiz. Yo'q, savol bering. Ikki narsa kontrakt? Yo'q, katta kontrakt. Nech pul kontrakt? 7 million qancha ham bo'ladi? Men to'la beraman shu kontraktni. O sizi çakırı yaptı bakın.